Avvalambor xush kelibsizlar bizani shu idoramizga. Bu O'zbekiston madaniy merosini o'rganish, saqlash va ommalashtirish bo'yicha butun jahon jamiyatini Toshkentdagi ofisi desak to'g'riroq bo'ladi. Bu tashkilot xalqaro notijorat tashkilot hisoblanadi. O'zbekiston bilan bog'liq dunyoning qaysi bir go'shasida qanaqadir bir artefakt bo'ladigan bo'lsa, qo'lyozma bo'ladigan bo'lsa yoki qanaqadir bir muzey eksponati bo'ladigan bo'lsa, o'shalar bilan bog'liq ma'lumotlarni izlab, tadqiq etib, ularni turli o'sha internetdagi audiovizual, masalan, lavhalar ko'rinishida yoki filmlar yoki kitob albomlar ko'rinishida butun xalqqa, o'sha tadqiqotchilarga taqdim etilayotgan bir tashkilot. Ko'rinib turdi, O'zbekistonni o'z bilan bo'ladigan ish emas. Butun dunyodan 40 dan ortiq mamlakatdan 300 dan ortiq olimlarni o'zida birlashtirgan. Bularning orasida o'sha Buyuk Britaniya, Germaniya, Fransiya, Rossiya, Turkiya, Eron, mustaqil davlatlar hamdo'stligi MDH davlatlari, qolaversa Yaponiya, Xitoy, bu yog'i o'sha Amerika, umuman dunyoning o'sha 30 dan ortiq davlati 40 ga yaqin davlati deyish mumkin, chunki ularning safi ortib boryapti. Mana ayni paytda o'sha Qatar bilan yoki Malayziya bilan va boshqa davlatlar bilan o'sha Kuvayt bilan o'sha aloqalarni o'rnatyapmiz, chunki O'zbekiston bilamiz o'sha tarixda juda ko'p sulolalar hukm surgan va O'zbekistonga mansub bo'lgan sulolalar bugun o'sha o'nlab undan ortiq davlatlarni o'zini ichiga qamrab olgan. Masalan, birgina Amir Temur davlati hozirgi kunda 20 dan ortiq davlatni hududini o'zida birlashtirgan. Demak, Temuriylar davri bilan bog'liq bo'lgan o'sha qadimiy meros namunalari, demak, mana shu davlatlarda mavjud. Faqat ularning ma'lum bir qismi o'rganilgan, ko'p qismi o'rganilmagan bo'lishi mumkin. Tashkilotni o'sha g'oyasi, ya'ni o'sha O'zbekistonning dunyoning turli muzeylaridagi O'zbekiston merosini o'rganish, muzeylar, kutubxonalar, shaxsiy kolleksiyalar bo'lishi mumkin. O'zbekistonga tegishli bo'lgan, O'zbekiston tarixiga tegishli bo'lgan qo'lyozmalar, o'sha tarixiy buyumlar, amaliy san'at buyumlari turli mamlakatlarda, to'g'rimi? Tarqalib ketgan, turli davrlarda chiqib ketganlari ham bor. Endi bularni O'zbekistonga qaytarish bo'yicha ham bu qo'mita nimadir ish qila oladimi? Albatta, hozirgi kunda yana o'sha xalqaro huquq normalari degan narsalar bor, o'zini qonun qoidalari bor. Masalan, hech qaysi bir muzey o'zini mulki bo'lgan, o'zini qonunlashtirib olgan mulkini masalan qaytarib bergisi kelmaydi. Buni endi qiyin masala, lekin hech bo'lmagan taqdirda o'sha haqidagi ma'lumotlarni olish mumkin, o'shani suratini olish mumkin. Bir mana yana bir loyihamiz haqida sizga aytib o'tmoqchiman. Bu O'zbekiston madaniy merosi dunyo to'plamlarida degan loyihamiz bor. Ayni paytga qadar o'sha boyagi aytgan muzeylar, butun dunyoning turli burchaklaridagi o'sha O'zbekiston tarixiy madaniy merosi durdonalarga bag'ishlangan 50 dan ortiq tomlar chop etildi. Hozir yana 20 ta tom tayyor turibdi, 20 ta jild. Va buni har biri, har bitta tom mana hozir ko'rishimiz mumkin, qaysidir muzeyga yoki qaysidir davlatga bag'ishlangan. Va o'sha yerda nima bor bo'lsa, agar o'sha boblarga bo'lingan holatda o'sha ma'lumotlar eng sifatli rasmlar bilan, multimedia ma'lumotlari bilan to'ldirilgan va ularni elektron versiyasi ham internetda ko'rishimiz mumkin. Ularni o'sha film variantlari bor va ushbu kitoblar yordamida, hech bo'lmasa boya siz aytganingizdek, o'sha haqida ma'lumot bilish mumkinki, ehtimol o'sha qaysir Amir Temurga oid bo'lgan biron bir xazinalarni olib kelish bizani jamiyatni qo'lidan kelmas. Lekin hech bo'lmasa o'sha haqidagi ma'lumotni bugungi yoshlarimiz, bugungi tadqiqotchilar, olimlar bilish kerak va dunyoga ko'rsatishimiz kerak. Dunyoni ko'pgina muzeylarga borib ko'rsangiz, aynan o'sha Samarqand, Buxoro yoki Xiva yoki Toshkentga tegishli bo'lgan o'sha amaliy san'at buyumlari bor. Ularni o'sha tagiga yozib qo'yishadi. Bu Eronga tegishli yoki Markaziy Osiyo yoki qanaqadir shunchaki Osiyo deb qo'yishadi. Aniq bu merosni o'zini egasi bor. O'sha bugungi o'sha O'zbekiston, bugungi o'zbeklar albatta mana shu merosni qonuniy voris hisoblanadi. Lekin mana shu narsa shu paytga qadar shu dunyo jamoatchiligiga, dunyo ilmiy jamoatchiligiga yetkazib berilish bo'yicha yetarlicha ish olib borilmagan bo'lsa kerakki, o'sha bu o'sha muzeylarga borgan paytda ham masalan O'zbekiston nomini kamdan-kam ko'rasiz. Shuning uchun nusxalar deyapsiz. Nusxalarni albatta, masalan, nusxalarni olib keldi. Faksimile nashrlar degan narsa bor. Faksimile bu tarjima qilinganda aynan o'ziga o'xshagan, buni turk tilida tipki basin deydi. Ya'ni o'shani xuddi o'shanga o'xshagan nusxa deganida, ya'ni bosma nusxasi degani. Va mana hozir ko'rishimiz mumkin, bu yerda mana hozir qarshimizda turgan mana bu qo'lyozma Husayn Boyqaroqqa tegishli bo'lgan Devoni Husayniy. Buni muqovasi ham xuddi mana shu ko'rinishga ega va buni ichki sahifalari xuddi mana shunaqa, lekin bu haqiqiysi emas. Bu faksimile.
2018-yilda bu asl nusxa Rossiyada Rossiya fanlar akademiyasida Sharq qo'lyozmalar institutida saqlanadi. Bu 1510-1515-yillar oralig'ida ko'chirilgan. Biz dastlab o'sha rossiyalik mutaxassislar buni Temuriylar davriga oid deyishgan edi. To'g'ri, Husayn Buxoro Temuriylar davrini yetuk hukmdori, lekin bu ko'chirilgan davr Safaviylar davriga oid. Chunki buni qayerdan biz bildik bu narsani? O'sha mana hozir bir qiziq narsani ko'rsatishim mumkin. Mana miniatyura. Bu miniatyurada ko'rib turibsiz, o'sha bosh kiyimi. Bu bosh kiyimi Temuriylar davrida bunaqangi salla bo'lmagan. Bu uchli salla, mana bunaqa naysimon quloqli kiyilmagan. Bu Safaviylar davrida Shoh Ismoil 1-chi davridan boshlab muomalaga kiritilgan shunaqangi bosh kiyim va bu Safaviylar davrini, Safaviylar madaniyatini bir belgisi hisoblanadi va bu Toji Haydari deyiladi. Bu yerda ko'rib turibmiz, o'sha Devon Husayniyga ishlangan miniatyurlarda hammasini boshdan mana shunaqangi uchli sallalar kiygazilganki, bu demak aynan Safaviylar davrida ko'chirilganligini ko'rsatadi va bu yerdagi hukmdor, mana ko'rib turibmiz, hukmdorlik ko'rinib turibdi, yosh hukmdor, bu 20-22 yoshli. Bu aynan ko'chirilgan paytda Shoh Ismoilning o'zi mana shu yoshda bo'lgan va Shoh Ismoilga atab ko'chirilgan bo'lishi mumkin. Bu o'sha Safaviylarni, ya'ni o'sha ular ham turkiy sulolalar bo'lgan. O'sha garchi masalan Markaziy Osiyoga qanaqadir bosqin qilishgan, boshqa qilishgan bo'lsa ham, baribir Temuriylar madaniyatiga, ularning davlatchiligiga hurmat bilan qarashgan va ularning an'analaridan o'z o'rnida foydalanishgan. Bundan tashqari 10dan ortiq masalan faksimile asarlar, faksimile mahsulotlar chiqarildi. Mana ko'rib turganingiz, mana bu Katta Langar Qur'oni. Bu o'sha olimlarning aytishi bo'yicha o'sha 8-chi asrni so'nggi choragiga tegishli, o'sha Hijoziy xatida, Kufi Hijoziy xatida bitilgan. Bu qo'lyozma juda ko'p olimlar tomonidan muhokama qilingan, o'rganilgan. Ayni paytda buni 81 ta nusxasi, 81 ta sahifasi o'sha Rossiyada boya aytganimdek Sharq qo'lyozmalar institutida saqlanmoqda va uni 14 sahifasi adashmasam O'zbekistonda va bu umumiy o'sha Qur'on, Qur'oni Karim qo'lyozmasini yarmidan kamroq qismi, hammasini qo'shib hisoblaganda, yarmi qayerlarda turgan yoki yo'qolib ketgan bo'lishi mumkin. Bu o'sha yer yuzidagi Qur'on nusxalarining eng qadimiy nusxalaridan biri. Va shuni 14 ta sahifasi bizda saqlanadi musulmonlar idorasida. Bu ko'rib turganimiz bu albatta faksimile nusxasi. Ya'ni o'sha Avstriyada Müller & Schiller nashriyoti bor, shunaqangi nashriyot o'shalar tomonidan chop etilgan. Va undan tashqari mana Merojnoma kitobi turibdi. Bu o'sha o'rta asrlarda, demak, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni Meroja ko'tarilishi bilan bog'liq bo'lgan turkiy tilda Uyg'ur xatida ko'chirilgan nusxa va bu ayni paytda Fransiya milliy kutubxonasi saqlanadi. Bizda o'sha Fransiya kutubxonasi bilan kelishilgan holda ularning roziligini olib turib, biz ushbu qo'lyozmani, demak, faksimile nashrini, ya'ni ayni birga-bir ko'rinishdagi nashrini hozirlab, bular asosan, ya'ni bilamiz, oddiy o'quvchilar masalan tushunmasligi mumkin. Shuning uchun biz buni o'sha O'zbekistondagi va dunyodagi tegishli madaniy ma'rifiy muassasalar, kutubxonalar, muzeylar, tadqiqotchilarga tarqatib beryapmiz va ular bu borada o'zlarini o'sha ilmiy ishlarini, tadqiqotlarini olib borishlari mumkin. Endi bu nusxalar, bu kitoblar faqat muzeylarda saqlash uchunmi, mana shunday markazlarda saqlash uchunmi yoki oddiy xalqqa ham yetkaziladimi bular chop qilinib? Mana shu hozir aytilgan 10dan ortiq faksimile nashrlar, buning ichida Ravzatus Safo bor, Amir Temurni Temur tuzuklari bor, mana hozir aytganim Merojnoma bor, Devoni Husayniy bor yoki mana bu Katta Langar Qur'oni, bularni hammasi birinchi navbatda shu O'zbekistondagi oliy ta'lim muassasalari, o'sha ilmiy tadqiqot institutlari, o'sha tadqiqotchilarga yetkazib berildi. Agar istagan paytda ular masalan yordam so'raydigan bo'lsa, mana shu yerga o'zida ham kelib bemalol o'sha ilmiy ishlari uchun kerak bo'ladigan ma'lumotni olib ketishlari mumkin. Yo biz yetkazib beryapmiz, o'sha sharqshunoslik instituti bo'ladimi yoki Fanlar akademiyasini boshqa institutlari bilan doim muntazam hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Endi oddiy odamlar to'g'risida aytyapsiz, bizani maqsadimiz ham xuddi shunaqa. O'sha xalqimiz, birinchi navbatda o'sha yoshlarimiz asli qaysi bir millatga mansubligimiz, bizani ota bobolarimiz, ajdodlarimiz qanaqangi bir iz qoldirishgan tarixda, dunyo tamadduniga qanaqa hissa qo'shishgan. Chunki har bir xalqni bugungi kundagi o'sha mavqeini bevosita uni o'sha tarixdagi o'rni belgilab turadi va o'sha yoshlarni ayniqsa salohiyatini oshirishda ularni o'sha milliy g'ururi, milliy o'zligini anglashni ham o'ziga yarasha o'rni bor. Shuning uchun biza mana yaqinda yilni boshida O'zbekiston milliy kutubxonasi bilan hamkorlikda o'sha biz
bizda chiqarilgan mana shu 50 tom kitobni O'zbekistondagi barcha o'sha kutubxonalar, oliy ta'lim muassasalari, tadqiqotchilarga o'sha aksiya tariqasida beg'araz tarqatdik. Bundan tashqari bu kitoblar hozir yana bu kitoblarni ham ko'rsataman sizga. Ancha qimmat nashr hisoblanadi. Chunki bu xorijda chop etilgan, ko'pchiligi o'sha Turkiyada, xorijda boshqa davlatlarda chop etilgan kitoblar va buni bevosita o'sha arzonlashtirilgan variantlari ham hozir chop etilyapti va arzonlashtirilgani xuddi shunaqa ko'rinishda. Faqat qog'ozi sal yupqaroq bo'lishi mumkin, muqovasi yupqaroq bo'lishi mumkin, lekin sifati uncha mana shu ko'rinishdan farq qilmaydi. Endi buni faqat o'sha sonini ko'paytirish, ya'ni barcha o'quvchilar uchun masalan bir qo'l yetarli deymiz, dasturni deyishadi-ku. Shunaqangi shaklda chop etish uchun biz o'zimizdagi o'sha bosmaxonalar, nashriyotlardan kelishgan holda minglab nusxalar chop etilib, o'sha maktablarga, oliy o'quv yurtlariga, o'rta maxsus ta'lim muassasalariga tarqatilyapti. Va eng asosiysi buni albatta chiqarilgandan keyin kitob o'qilish kerak-da. Kitob o'qilmaydigan kitob shunchaki moddiy ziyondan boshqa narsa emas. Va lekin biz shu narsadan xursandmizki, biz chop etayotgan kitoblarni so'rashyapti. Har kun telefonlar bo'ladi. Bizani kutubxonamizga bering, o'quvchilar so'rayapti yoki bizga ilmiy ishimiz uchun kerak bo'layapti yoki tadqiqotchilar uchun kerak bo'layapti deb o'zlari so'rab kelib, iltimos qilib olib ketishyapti. Biz bundan xursand bo'lamiz chunki o'sha bizani jamiyat qilayotgan ish kimgadir foyda keltiryapti va ularni o'sha O'zbekiston madaniyatini o'rganishga qanaqadir bir hissa bo'lib qo'shilyapti va bu bizani o'sha kelgusidagi ishlarimizda ham o'sha bir ilhomga, g'ayratga undaydi. Yana ba'zi qiziq narsalar to'g'risida, ya'ni bizda saqlanayotgan ba'zi artefaktlar eksponatlar haqida aytib o'tmoqchi edim. Mana shulardan biri mana ko'rib turganingiz, bu maktub o'sha 7-asrda bitilgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tomonlaridan Misr hukmdoriga, ya'ni o'sha islomga da'vat qilib yo'llangan maktub, mana ko'rinib turibdi, bu yerda o'sha paytda kufi xatda bitilgan maktub va uni yonida o'sha nasx xatida ko'chirilgan nusxasi. Buni asl nusxasi hozirgi kunda To'pqop saroyida, Turkiyada, Istanbulda saqlanadi. 1915-yilda o'sha paytdagi Usmoniylar hukmdori Abdulhamid II tomonidan Buxoro amiri Said Amir Olimxonga shuni bir nusxasi yuborilgan. Ayni paytda bu o'sha Buxoro viloyat davlat qo'riqxonasida, muzey qo'riqxonasida saqlanyapti. Uni bitta nusxasi, bu shunchaki foto nusxasi. Bu ham albatta ko'pchilik uchun qiziqarli bo'lishi mumkin. Yana boya faksimiliya nashrlar haqida gaplab o'tdik. Mana bu yerda masalan bir juda noyob bir kitobni faksimil nusxasi, albatta bu ko'chirilgan nusxasi va bu 10-asrda yashagan, Somoniylar davrida yashagan mashhur olim As-Sufiyni Kitabil Sivaril, ya'ni qo'zg'almas yulduzlar kitobi deb nomlanadi. Kitabi Sivaril Sabiti. Sivaril Kavakib Sabiti, ya'ni qo'zg'almas yulduzlar haqida kitob deyiladi va buni ahamiyatli jihati bu 1438-yilda Samarqandda Mirzo Ulug'bek tomonlaridan ko'chirilgan va o'sha paytda miniaturalarda bilasiz, o'sha qaysi davrda, qaysi hukmdorni davrida shu qo'lyozma yaratilgan bo'lsa, rassomlar iloji boricha o'sha davrdagi o'sha taxt tepasidagi hukmdorni o'z asarlarida kiritishni bir an'ana tusini olgan. Va bu yerda ham albatta, demak, o'sha Mirzo Ulug'bekni rasmini ko'rishimiz mumkin. Mana bu rasmga e'tibor qiling. Bu demak, surati qayqavus ala matarafi kurra. Ya'ni o'sha qayqofus sefe yulduz turkumini o'sha paytda yer kurrasidan qanaqa ko'rinishda ko'rinishi bir inson timsolida ko'rsatib berilgan. Mana bu nuqtalar o'sha yulduz turkumidagi yulduzlar va bu yerda o'sha nima uchun bir olimlar Mirzo Ulug'bek degan bir to'xtamga kelishgan, chunki Mirzo Ulug'bekni bundan oldin hayotlik paytida ishlangan bitta surati bor, miniaturasi bor edi va bu ayni paytda Amerikada, Vashingtonda Freer va Sackler galereyasi saqlanmoqda. Bu Nizomiy hamsasiga ishlangan miniatura va o'sha yerda tabiat qo'ynida Mirzo Ulug'bek o'zining o'g'illari bilan, oila a'zolari bilan dam olayotgan tasvirlangan. O'sha miniaturada Ulug'bek xuddi mana shu ko'rinishi, mana shu moviy rang kiyimda, boshida xuddi mana shunaqangi turkiy hukmdorlar kiygan bir qalpoq ko'rinishida, hozirgi qozoq qirg'izlarda ham aytiladigan bo'lsa, xuddi shunaqangi qalpoqlar kiyiladi. Umuman o'sha turkiy qavmlar tarixda mana shunaqangi kigiz kuloqlar, kigiz qalpoqlar kiygan va bu juda ko'p miniaturalarda xuddi shunaqangi ko'rinishda va Ulug'bek demak mana shu ko'rinishdagi bosh kiyim kiyishni afzal ko'rgan.
کیمی هم باشدگی باش کیمی هم شو یوز تزلیشلر هم خود منشو رسم بلن برخل و بونه اوش آلومنر ارگنب به واسطه بو مرزا اولوبین حقیقی تصویر منشو نقه بوگن یعنی این اوپایتین فتوگرافی رواج نمگن گوی هیچ بومگنه منشو که یقین کورنشته بوگندم سابلشمزگه امکان بره آلادم بوی هم اوش اون تورنج اصر ده یرتلین قولیازمانه اوش فکسیمیلین نسخه خود اوش برگبر کورنشته صورت کچرلین چاپ ایدلین نسخه این درستان بلر نسخه لر دارم حقیقی قولیازمالر هم بارم این البته بزده اوش بطون جهان جمعیتمز قاشده اوش حقیقی تاریخی قولیازمالر ده بر فوندن یارتش نیت هم یوغم از بو بایچه اوش لایخه لر ishlab chiqilyapti lekin ayni paytda qo'limizda bo'lgan bor hozir ham yo'q emas lekin kamroq mana shulardan bittasini men hozir ko'rsatishim mumkin sizga bu demak o'sha 18 asrni oxirlarida yaratilgan fors tilida yaqub charxiy degan bir alloma o'tganlar bu o'sha Hoca Ahror Valini ustozlari hisoblanadilar hozir o'sha qabrlar Tojikistonda Dushanbe yaqinida qabrlari bor va o'sha yerda ularni manoqib deyiladi ya'ni ularni butun o'sha hayotlari ularni o'sha ko'rsatgan karomatlari to'g'risidagi kitoblar bu o'sha 19 asr boshlarida ko'chirilgan kitob bundan tashqari tosh bosma asarlar bor o'sha 20 asr boshlarida yaratilgan yoki mana bu yerda bir qancha sahifalarni ko'rishimiz mumkin bular endi boya aytganimizdek faksimil nusxalar mana bu yerda Abu Rayhon Beruniyni o'sha At-Tafhim asarlaridan olingan ayrim sahifalar mana juda ko'plab miniatyuralarni ham to'plagansizlar nimalar bor bu yerda bilasizmi miniatyura bu o'tmishni ko'rsatuvchi eng ishonarli manbalardan biri deb aytishimiz mumkin chunki biz qo'lyozma manbalarni faqat o'sha matn orqali biz tasavvur qilamiz lekin miniatyura o'sha paytdagi insonlarni tashqi tuzilishi ularni mashg'ulotlari o'sha jang sahnalari yoki o'sha paytdagi ziyofatlar o'sha paytdagi cholg'u asboblari kiyim kechaklar umuman barcha o'sha tarixiy vaziyat haqida muayyan aniq tasavvurlarni bera oladi shuning uchun biz o'sha miniatyura san'atiga ham alohida e'tibor bilan qaraymiz mana yaqinda shu Toshkentda sharq miniatyuralarida tarixiy shaxslar deb nomlangan ko'rgazma tashkil qildik va bu ko'rgazmada 30 ga yaqin tarixiy shaxslarni miniatyuralari olingan suratlari bizda endi o'sha rassomlar ishlagan turli davrda ishlangan suratlar orqali bilamiz masalan Mirzo Ulug'bekni suratini yoki Alisher Navoiyni yoki Amir Temurni lekin tarixiy manbalarda ularni o'sha paytda rassomlar tomonidan ishlangan suratlari bor va ular imkon darajasida o'sha paytdagi o'sha ko'rinishini real tasvirlashga harakat qilishgan va bundan tashqari o'sha miniatyuralar o'sha paytdagi o'sha badiiy san'at qanchalik rivojlanganligini ko'rsatishda ham xizmat qiladi mana biz o'sha boya faksimile nashrlarini aytdik bir qator qo'lyozmalardan olingan miniatyuralarni ham faksimile nusxalarini yaratganmiz mana hozir biz ko'rib turibmiz bu zafarnomadan olingan ya'ni Sharafiddin Ali Yazdiyning zafarnoma qo'lyozmasidan 1533 yilda Safaviylar davrida Sherozda ko'chirilgan nusxasi va buni asl nusxasi ayni paytda Amerikada Baltimorda saqlanyapti bu o'sha bitta nusxasi bu yerda Jashni Sohib Qironi dar bog'i dilkusho demak dilkusho bog'ida Sohib Qironni to'y marosimida qatnashganlarini ko'rishimiz mumkin bu yerda o'sha paytdagi mana to'ylar qanaqa bo'lgan podsho qanaqa to'y qilgan o'shani masalan shu haqida bir film olish kerak bo'lsa mana tayyor manba bu bundan demak 500 yil oldin olimlar rassomlar musavvirlar mana shunaqa ko'rinishda tasvirlashgan bu yerda mana taxt ustida turgan mana Amir Temurni qiyofasi mana Amir Temur o'sha paytda 16 asrda Amir Temur mana shuni tasavvur qilishgan bu paytda albatta Amir Temur bo'lmagan lekin o'sha paytdagi qo'lyozmalardan ilhomlangan holda rassomlar mana shu ko'rinishda Amir Temurni tasvirlashgan va bu ushbu qo'lyozmada Amir Temurni 80 dan ortiq o'sha suratlari turli ko'rinishdagi o'sha miniatyuralarda aks etgan suratlarni ko'rishimiz mumkin bundan tashqari mana alohida bir to'plam holida ham biz buni faksimile to'plamini yaratganmiz bu yerda ham turli xil qo'lyozmalardan olingan mana bu o'sha paytda ishlangan osorul voqeani tarixiy qadimiy qo'lyozmalardan biriga ishlangan miniatyura mana bu yerda ham bir qiziq miniatyurani ko'rishimiz mumkin bu yerda mana Alisher Navoiy bor mana shu yerda Alisher Navoiyni topa olasizmi siz kim qayerda o'sha Alisher Navoiy bor deb o'ylaysiz siz bu yerda bumi yoki bumi
Yo'q, buni endi taxmin qilishimiz mumkin faqat. Chunki mana bu yerda Alisher Navoiyning Sadda Iskandariy dostoni, bilasiz, Hamsada o'sha oxirida Alisher Navoiy tush ko'rgani haqida yozadi. Va tushimda deydi, mana deydi Hasan Dehlaviy qo'limdan ushlab deydi, bir bog'ga olib bordi deydi. Bog'ni to'rida deydi, Nizomiy o'tirardi deydi. Uni yonida o'sha Hamsa yozgan yana ikkita uni salafi Xusrav Dehlaviy bilan Abdurahmon Jomiy o'tirishardi va uni atrofida Firdavsi, Sa'di, Unsuri, Farruhiy singari shoirlar o'tirishardi deydi. Mana shu yerda 10 ta shoir adashmas 10 ta shoirni nomi keltirib o'tiladi. Bu yerda o'sha 10 ta shoir. Demak, buni o'sha Hamid Sulaymonov ham vaqtida sharhlaganlar, boshqa olimlarimiz ham sharhlab o'tganlar, biz ham buni o'rganib chiqdik. Alisher Navoiy nima deydi? Biz deydi, ularni oldiga yaqin bora olmadim deydi. Hasan Dehlaviy bilan deydi, biz ularda ancha beriroqda tiz cho'kib o'tirdik deydi. Demak, mana shu tiz cho'kib o'tirganlardan bittasi mana menimcha mana shu qizil kiyimdagi ko'rinishda o'sha paytda bir 44 yoshlarda bo'lganlar Hazrat Navoiy. Mana shu ko'rinishdagi mana bu qizil kiyimlik Alisher Navoiy bo'lsalar, uni yonlarida uni o'sha boshlovchilik qilgan Hasan Dehlaviy va mana bu yerda to'rda o'tirgan, demak bu Nizomiy Ganjaviy va uni qarshisida o'tirgan ikki nafar uni salaf, ya'ni Hamsa yozgan, fors tilida Hamsa yozgan mutafakkirlar Abdurahmon Jomiy va Xusrav Dehlaviyni ko'rishimiz mumkin. Lekin aslida bu shoirlar hammasi bir-birini ko'rmagan, chunki turli davrlarda yashagan. Masalan, Firdavsiy, Xusrav Dehlaviy, Jomiy, bular hammasi xuddi jannat bog'chasi. Tabiat qanchalik chiroyli bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Mana osmon qanaqangi tiniq, yulduzlar, oy nur sochib turibdi. Masalan, suvlar oqib turibdi. Qanaqangi bir o'simlik olami haqida bir tasavvur bu. Miniaturani yana bir o'ziga xos xususiyati. Endi bularni qaysi biri masalan Nizomiy, qaysi biri Sa'di, qaysi biri Firdavsi, bularni aniq aytish qiyinroq, lekin buni ham albatta bir tadqiqotchilar olib borishsa ehtimol qanaqadir, lekin u juda ham nima deydi, nodir surat. Buni ustida bemalol bitta dissertatsiya yaratish mumkin bu yerda. Va biz bu bo'yicha albatta tadqiqotlar bizani o'sha tadqiqotchilarimiz o'rganishyapti bunaqa miniatyuralarni. Chunki har bitta miniatyura bir tarix, o'sha tariximizning bir parchasi. Bu yerda mana faqatgina shu tarixiy shaxslar emas, o'sha paytda mana qanaqa kiyinilgan, qanaqa kitoblar qanaqa ko'rinishda bo'lgan, tabiat qanaqa ko'rinishda bo'lgan, qarang qanaqangi sof tabiat u paytda, o'sha nima deydi, iqlim o'zgarishlari bo'lmagan, havo qanaqangi bir sof ko'rinishda tasvirlangan, o'sha oy chaqnab turibdi, mana osmon yulduzlar charaqlab turibdi, tabiat qanaqa ko'rinishda bo'lgan, bularni hammasini o'rganishda miniatyura san'atini ham ahamiyati juda katta. Va juda ko'p bu yerda 100dan ortiq mana shunaqangi miniatyuralarni biz ko'rishimiz mumkin. Nafaqat miniatyuralar, balki turli bezakli sahifalar ham. Bu endi Qur'oni Karimning o'sha Baqara surasi, o'sha Qur'oni Karimning nodir qo'lyozmalaridan biridan olingan. Mana bu masalan Masnaviy Ma'naviy Jomiy Rumiyni, Jaloliddin Rumiyni 5 nav az nay chun hikoyat mekunat az judoyi ho hikoyat mekunat deb boshlanadigan o'sha Masnaviy Ma'naviy tinglanay andoh hikoyatlar qilur, ayriliqlardan shikoyatlar qilur. Va umuman olganda, hali siz juda ko'p vaqtingizni olishingiz mumkin bu yerda, bemalol kun davomida suhbat qilishimiz mumkin. Yana mana bu yerda boya sizga aytgan o'sha kitoblarimiz mana shu kitobdan hozircha 50 nusxasi, 60 nusxasi deyishimiz ham mumkin, chunki shu kecha kunduzi yana 10 ta nusxasi chiqyapti. Mana qo'limda O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Abu Rayhon Beruniy nomidagi sharhshunoslik instituti to'plami deyilgan, bu o'zimiz aynan O'zbekistonda saqlanayotgan qo'lyozmalar haqida, ularni mana shunaqa 3 xil tilda, o'zbek, rus, ingliz tillarida ularni mana rasmlari turibdi, ular haqida ma'lumotlar berilgan to'liq va bu to'la o'sha akademik nashrlar talabiga javob bera oladigan kitob albomlar. Mana shu yerda nimalar saqlanyapti o'zimizdagi kitoblar haqida, o'zimizdagi nodir qo'lyozmalar haqida dunyo ilmiy jamoatchilikka ma'lumot bera oladi, chunki u ingliz tilida, rus tilidagi matnlar ham bor. Ya'ni 60 nusxa chiqyapti. 60, bu yerda 50 nusxa bor hozir. Mana har bir nusxani ishlash jarayoni, mana bu yerda o'sha Bahrom aka Abduhalimov uchun o'sha Beruniy nomidagi qo'lyozmalar sharhshunoslik institutining direktori, mana rahmatli Irtvelazi va o'sha paytda o'sha ishlash jarayoni aks etgan va bu yerda o'sha har bitta ustunda bir qancha mana shu kitob albomlarimizni yaratilish tarixi va kitob albomlarimizni o'zidan bahramand bo'lish mumkin. Ya'ni buyumlarni ham ko'rish mumkin. Chunki bizani faqat qo'lyozmalar haqida gaplashishga asosan, lekin O'zbekiston madaniy merosi deganda faqat bu qo'lyozmalardan iborat emas. Bu o'sha xalq amaliy san'ati buyumlari bor, miskarlik buyumlari bo'lishi mumkin, zargarlik, to'qimachilik mahsulotlari bo'lishi mumkin. Ularni har biriga bir qancha jildlar atalgan. Shuning uchun biz bevosita ularga aloqada bo'lgani uchun o'zimizda va xorijda ishlangan o'sha xalq amaliy san'ati, o'sha rishton kulolchilik maktabi buyumlarini ko'rishimiz mumkin.
بلند چه زمان ویلری هم بار یکم دیش لنجان وش استادار اوزلر سواق پیش کنن و تاریخی وش یکرمان چه اثر اون تو قزین چه اثر آخر لر یکرمان چه اثر نورت لر دیارت لیان طولی کلالچیلیک مسکرلیک تیمرچیلیک و باش خلق عملی سنت بیم لرن کورش ممکن ما گنده من ویرده وش یکم ده من یعنی بر نرس نایت وقت مخشمن شپایت که قدر بطور جهان جمعیت مستماندن آلت تا کنگرس ات قزلده و دنیا آن وش باید ایت بودم قرطان ارتا دالات دن و چیزی که یکم آن برلشتر لگنده بله هر یله اوزبیکستان بر مرتا کلی شده اوزبیکستان بلن باقلق نمه بر ینگلی کشفات بگم بزر شلاغت معرضه قلی شده مثلا من چون بر قزقرلی معرضه بیتاسه بودن نمه ایک کل چالدن شو مرزا اولوبینه بریتانیا دا لندن دا شخصی کاسه سخت نرد کن کورگن بولشیز کرد و شیر دا قزقه بویر دا و شه ترکی تل دا مرزا اولوبینه و شه الله نین کرمه گه نهایه یوخ دا بیازلگن بر حکمت بیت بیازلگن اونو کورنش اون من بو تاریخ بو اونو اوش اجدر کورنش دیگه کرد لگه باشقاسه یا که امر تیمور گه تیگشت بگن خنچه نه خنچه بویم دن این پایت ترکیه دا سختانه یابد دا و شه توب قاپ موزیده یا که رسیه دا وشو بخارا امرلگی دورگی آید بگن جده کپل آثار عتیقلر اکسپاناتلر سقلانه یابد بلان هر بره بر تاریخ هر برانه بر ارگانسه یعنی قنچه نه قنچه بزن تاریخ مزنه موازینه بر سرلر آجلشی ممکن اما یعنی بر لای همس حقه ده آید بود مخشیدم بو اوزبیکستان آبدلر ده بیتکلر ده نامدنده بو یعنی اوشو 2017 جهت دوندن آلدر را باشلنگن بر لایخه بلامز اوزبیکستان بودن اوشو دنیا ده اوزانه تاریخی آبدلر سانه بویچه این اوشو کچلی اونترگه کردیگان دولت ازش مثلا 899 ارنده تورده بو اوشو سمرقم، بخارا، خیوه دیگنده کوز آلمزده اوشو ارته اصرلرده اون نگی این قرولگن مقبرالر، مدرسالر، مسجدلر، تاریخی اینشارده کوز آلمزده گودنلنده و هر برمز بار کورگن باید ده او یرده طولی بیتکلنه کورگن بز و تنارش کرده همه این بو بیتکلنه معناسنه مغزنه چقه برمیده اونو چون عرب دل، فارس دل، قدم دل، ترکی دلنه و اساسیسی وشه عرب خط طولرنه یخش بیلش کرده بولده مثلا من اوزم هم اونچاره که چخور بلمیم مثلا عرب وشه خط طولرنه مثلا کوفیده یا سلسه بسه وخش خیلی نرم پارده که با بچه متخصصلر با منش متخصصلر اشتراکه ده بر نچه یلن بیاره بطور اوزبکستان طولی حدودلره ده تاریخی آبیدلرنه وشه بیتیلره ارگانلب رسیش رفت کتی لاده بو اون سر اسرارلر ارگانلب مثلا اندجانگ باشلنگن تام قل نوشت درمان بو یرده وشه طولی مسجدلر پیشتاقده بیتیلیان یازولرنه حاضرگی اوزبی تلده انگلیس و روس تلرده ترجمه لرنه کورشمز ممکن بلند وشه تاریخ آبیدن صورته که وشه قسم یعنی کتاب بیتیلیان قسم و اونه مضمونه ko'rsatiladi. Mana masalan bu yerda arab tilidagi bitim uni tarjimasi Qur'oni Karimdan olingan ekan mu'minlar najot topdilar. Ular namozlarida o'zlarini kamtar tutuvchilardir. Ular behuda so'z va ishlardan yuz o'girovchilardir deyilgan. Menimcha qaysi oyat ekanligi Mu'minun surasi 1-11 oyatlar bitilgan ekan. Ruschasi va inglizchasi to'liq mana shu yerda aks etgan. Mana bu o'zi ko'rinishi qanaqa bo'lgan, uni hozirgi arab transkripsiyasi qanaqa, o'zi hozir nasxatida va demak, mana shu to'rtta tilda o'sha bitta anaqani kitobani mazmunini ko'rib turishimiz mumkin. Bu Devonaboy masjidi ekan, shu Andijon shahridagi o'sha masjidda olingan. Biz faqat tarixiy obidalar deganda Samarqand, Buxoro, Xivan tushunamiz, lekin Andijonda, Namanganda, Navoiy viloyatida, Qo'qonda qanchadan-qancha tarixiy obidalar bor. Endi ba'zi mamlakatlarda shularni o'zi ham yo'q. Bizda o'sha Samarqand, Buxoroni fonida boshqa viloyatlardagi tarixiy obidalar ancha e'tibordan chetda qolib ketgandek. Bizda o'sha har bitta viloyat, hatto bizda masalan Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida juda kam deyishdi-da. Lekin aslida o'sha Jizzaxda, Sirdaryoda ham masalan qanchadan-qancha shu tarixiy obyektlar bor. Ularni ham bir jamlab mana hozir kitob qilyapmiz. Chunki ko'pchilik aytdi, bu Sirdaryo, Jizzaxda hech qanaqa tarixiy obida bo'lmasa, u nimasi u alohida kitob chiqaryapsizlar. Lekin hozir mana bitta kitob tayyor bo'ldi. Tez orada bu kitob ham o'sha o'quvchilar qo'liga yetib boradi, chunki bu faqat olimlar uchun, faqat tadqiqotchilar uchun emas, o'sha o'quvchilar, maktab o'quvchilari, kollej, oliy o'quv yurtlari uchun ham alohida chop etilib, bir necha ming nusxalarda tarqatilyapti hozir. Va bu hozirgi kunda 17 ta tom jildi chop etildi va bu davom etyapti, chunki hammasi qamrab olishga iloji yo'q. Imkon darajasida butun o'sha O'zbekistondagi qaysi burchagida qanaqa tarixiy obidani qanaqangi yozuvi bor shuni hammasini mana shu loyiha doirasida qamrab olishni va o'sha
tadqiqotchilar hamma kim shuni bilish xohlasa, shular uchun bir yetkazib berishni niyat qilib qo'ygan. Bu borada ishlar davom etyapti.